Sizlarda ham issig'imi? Tapochkam yeri ketyapti. Testosteroni bilan qonuniy ajrashganlar. Tur yo'qol uyingga, mahallani aynitishma. Bu qo'yag'ilarga julli shoptonni junini ishkash kerak. Pishib qoldi u. Iye, anavi ventilator ham issiqda so'lib qolibdi. Doktor, doktor, chaqirganda yo'qdir. Tinchlikmi, otaxon, nima bo'ldi? Iye, qizim, belayim bo'lib qolibsan-u. Otaxon, issiqda ozgina dam o'tib qolibdi. O'zingizga ozgina dam bering, ko'chaga chiqmang. Ha, o'zimga dam beraman bo'lmasa. Uzum marketdan basseyn zakaz qilib, maza cho'milib o'tiraman. Bu issiq ambulatoriyaga admin qilib yuboryapti-yu. Assalomu alaykum. Uzum marketdan buyurtmangiz yetib keldi. Danle buncha tezkor qilar-ey. Akajon, sizning buyurtmangiz: quyoshdan saqlovchi ko'zoynak, yoz uchun mo'ljallangan krossovka, velosiped hamda basseyn. Omma basseyn qichiq ekan. Uzum marketda yana nimalar bor? Biror narsa o'ylang-da. U ham bor. Yo'q. Uzum marketda hamma narsa bor. Va xotin, to'rtta tuxum pishir, qorni ochib ketdi. Xo'p, dadasi. Voy dod! Bu issiqda tuxumlar jo'ja ochib yuboryapti.